mana to'ylar vaqtincha to'xtalishiga majbur bo'ldik chunki o'zimiz aybdormiz o'zimiz aybdormiz to'ylarda xavfsizlik holatlarini mahkam ushlaolmadik to'ylarda kelin kuyov shu virusga chalinib qoldi uni kelib maska yo'q kelib o'pib quchoqlab tabriklab shu holatlarni ko'rdim o'zim shaxsan man endi bu bilan bu bizni juda katta xato juda katta xato mana internetda ham ko'ryapmiz <laughs> do'stlarimiz o'sha to'ylarda bo'layotgan <laughs> holatlarni bizga shu mana buni qarang deb o'rtoqlashish niyatida ibrat bo'lsin deb yuborganda uni ko'ryapmiz endi bu hammasi shu xavfsizlik choralarida ehtiyotkorlikni mahkam ushlamaganimiz buni mohiyatini yaxshi tushunmayapmiz bu juda yomon narsamasalan olov yonib turibdi olovga qo'lingizni tiqmaysizku yoki uch chiqdi uç, olovdan tandirni yonida masalan navvoy shuni o'zini olib qochadi to'g'rimi albatta odam o'zini himoya qilishi kerakmi